Alo. Assalomu alaykum. Javob beray? Hammagami? Yes! Yes! Nima dedi? Hamma o'quvchigami? Oh my God! Wow! Shunaqami? Hamma o'quvchiga o'zi javob berishi kerakmi? Yoshlar kutgandik, bilgandik mana shunday o'zgarishlar bo'lishini. Ertaga yo'qmi maktab? Nima uchun, ustoz? Sababi nima ekan? Ha, hazillashuvdingizmi? Aldaysan sen.